Sevgi uchburchagi qachon paydo bo'ladi? Bu yerda 3-odamdagi energiyani ishlanmaganligi sabab paydo bo'ladi. Ya'ni 3-odamda energiya ishlanmagan. 3-odamda o'ziga bo'lgan sevgi yo'q. U ayol kishi bo'ladigan bo'lsa, o'zini ayollik kuchini ocha olmagan. Ayollik kuchiga to'liq ega emas. Masalan, erkak ayol yashaydi, xotin eriga berish uchun energiyasi yetmaydi. Erkak ayol ikkalasi birgalikda tengliklar hisoblanadi, ya'ni juftliklar hisoblanadi. Bu oila iyerarxiyasida ularni o'rnidan tashqari narsani aytyapman. Erkak va ayolni birgalikdagi oilada bir-biriga bo'lgan munosabati va bir-birini o'sha oilani birgalikda olib ketishi uchun kuchlari haqida gapiraman. Lekin oila iyerarxiyasi bo'yicha erkak kishi oilada birinchi o'rinda, ayol kishi ikkinchi o'rinda turadi. Erkak ayol munosabatlarida esa ular teng huquqqa ega, ya'ni teng huquq deganda erkak ayol bir-biriga shunaqa teng munosabatda bo'lishi kerakki, qaysinidir energiyasi pasayib ketsa, energiyasi kuchli odam ikkinchisiga yordam berish kerak, yoki qaysinidir o'sha energiyasi ko'tarilib ketsa, o'sha ko'tarilib ketgan energiyasini o'zini o'sha past energiyasi bor bo'lgan juftlikka sarflashga harakat qilish kerak. Ya'ni ikkalasi bir-birini balans sifatida bir-biriga yordam berib rivojlanishi kerak aslida erkak va ayol. Okey, buni shunaqa misol asosida tushuntiramiz. Erkak ayol energiyasini 300 energiya deb olamizda. Erkakni energiyasi 300, ayolni energiyasi 300. Bu ikkalasi birgalikda juftlik bo'lgan paytidagi energiya. Ya'ni juftlar teng shaxslar, ular bir-biri bilan birlashadi va ikkala shaxs o'zini tizimlari bilan, tizimni energiyasi bilan birgalikda birlashgandan keyin ular 300 energiyaga ega bo'lishadi. Va yoki erkak yoki ayol rivojlanishi natijasida o'zini ustida ishlaganligi, ruhiy rivoji yoki boshqa tomondan rivojlanishi natijasida yoki rivojlanishni istagan paytida unda shunaqa xohish paydo bo'ladi, rivojlanish istaydi va u o'zini energiyasini 600 ga ko'taradi. Deylik, erkak kishini energiyasi 600 ga ko'tarildi. Mana shunda yonida 300 energiyali ayol bor. Ular bir-biri bilan kelisha olmaydi. Ular bir-biriga mos tushmaydi. Bir-biri bilan, masalan, erkak kishining energiyasi 600 ga chiqib ketsa, o'zi 300 energiya uni uchun kichiklik qiladi. U o'zini energiyasini pastga tushirishga harakat qilish kerak. Yoki u ham 300 ga tushishi kerak, yoki 600 energiyali ayol kerak unga. Ya'ni o'zini balansga keltiradigan, tenglikka olib keladigan ayol kerak. Shunda erkak kishi pastga rivojlanishni istadi va rivojlandi erkak. Endi o'zini pastga qarab ketmaydi-da, yoniga o'sha 300 energiyali ayolni tortadi. Bu faqatgina erkak kishiga kerak emas, bu o'sha oiladagi ayol kishiga ham kerak. Chunki erkak kishining rivoji oiladagi ayolga ham juda ham foydali bo'ladi.